Assalomu alaykum barcha-barchangizga xayrli tong azizlarim. Mana bugun erta tongdan dasturxonimiz uchun chiroyli turk oshxonalariga mashhur bo'lgan turkcha pidyeni ko'rsatib beraman sizlarga. Xudo xohlasa juda ham mazali chiqadi degan umiddaman. Burochimizga 300 gram un, bitta qoshiq drojdi, bir qoshiq tuz, bitta stakanda sut kerak bo'ladi. Ketma-ketlik bilan solib bo'lani ustimizdan ozgina-ozgina qo'yib, xamirimizni qora olamiz. Aytish esimdan chiqmasin, iliq sut solinadi. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. O'rtacha yumshoqlikda xamir tayyorlaymiz mana. Xamirimizni solib, xamirimiz ustini sarafanlab, chiroyli qilib yopib, bir soatga tindirib qo'yamiz. Turkcha pidyemiz uchun bizga qaynatilgan kartoshka, mana men oldindan qaynatib olganman. Keyin tuz, salat tuzi va ziravorlar kerak bo'ladi. Bismillah deb kartoshkamizni ezib olamiz. Kartoshkamiz juda ham mayin bo'lib ezilishi kerak. Chiroyli chiqadi qancha mayin bo'lsa. Mana kartoshkamizni ezib oldim. Mana ziravorlar tuzlarini qo'shib olamiz. Yaxshilab aralashtirib. Mana hurmatli kuzatuvchilar, ozgina 50 gramgina sut qo'yib olamiz. Kartoshkamiz ziyroq bo'lish kerak. Juda quyuq bo'lsa ham surish qiyin bo'ladi.
mana kartoshkani suyuqligi mana mana shunday bo'lishi kerak. Ko'rib turganingizdek. Mana kartoshkamiz tayyor. Mana xamirimiz ham tayyor. Mana mana endi pedilarimizni tayyorlab olamiz. Taxtakashimiz ustini ozgina yog'lab olamiz. Sababi xamirimiz yopishmasligi uchun. Mana tovada chiroyli oppoq bo'lish kerak. Xamir qolmasligi kerak. Buni bo'laklar zuvalachalar qolamiz. Hosil qilamiz bundan. Mana zuvalamiz tayyor. Ustini yopib qo'yamiz. 10 daqiqaga. 10 daqiqadan keyin xamirlarimizni olib, zuvalachalarimizni qo'lda ishlab beramiz. Joyaki uxlovdan foydalanmaymiz. Xamirimiz yumshoq bo'ladi. Tez va oson yoyiladi. Mana yoyib oldim. Tayyorlab qo'ygan kartoshkamizdan solib ichiga tikib olamiz. Mana soldim. Buni endi sizlarga yaxshiroq ko'rinish uchun yaqinroq ko'rsataman mana. Bundoq olib mana shunday qilib bukamiz. Ichidan havosini chiqarib tashlaysizlar. Qo'lingizlar bilan bosib, ichida havo qolib ketsa, yorilib ketishi mumkin, chunki bukilgandan keyin ham ustidan ishlab berib, buni qilib yoyib chiqamiz mana. Mana. Ko'rib turganingizlardek, mana shunday bukib tayyorlanadi. Suvalarimizni galma-gal mana shunday qilib yoyib olamiz.
Mana pedilarimiz tayyor. Endi buni duxovka patnisimizga qog'ozlarni to'shab olib joylashtirib olamiz. Mana pedilarimizni patnislarga joylab oldim. Endi ustini tuxum sarig'i bilan surib olamiz tuxum sarig'ini. Ustidan azgina-azgina oddiy kunjutimizdan sepib olamiz. Ko'rinishi chiroyli chiqadi. Mana endi pedilarimizni Brazilya gradisida duxovkamizda pishirib olamiz. Pedilarimiz ham tayyor, mana duxovkamizdan chiqdi. Ko'rib turganingizlardek, mana. Mana issiq juda ham. Juda ham chiroyli, yumshoq. Mana turkcha pedilarimiz ko'rib turganingizlardek juda ham chiroyli chiqdi. Mana rassa yumshoq. Orqalari, oldilari rassa chiroyli pishgan mana. O'zingizlar ko'ryapsizlar. Mana. Sizlarga bu retsept yoqgan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Allohga omonat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.